Assalomu alaykum. Ey, nechi pul bo'ldi? 33 million 500 ming bo'ldi. Ona bola. Assalomu alaykum, Said Akbar o'z kanalining ashadiy obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shaydan mol bozoridamiz, akalar. Hafta kuniga seshanba, akalar. Video съёмка larni boshladi. Shopir aka, nechi pul? 13 million. Zo'r bo'pti, akalar. Bo'ylari 1.5. Mana. Aka, nimaga? Aka, nechi pul bo'ldi buqa? Aytmadim. Aka, nechi pul? Ular pulni aytmayapti, akalar. Aka, nechi pul bo'ldi? 35 million 400 ming. Ona bola. Zo'r bo'pti, aka. Ona oqmas bolasi, o kichkina bolasi. Og'a, nechi pul ona bola? 25 bo'ldi. 24 million 700 ming so'm ona bola. Bolasi Xunojin. Aka, nechi pul bo'ldi Xunojin? 16 million 750 ming bo'ldi, akalar shu. Akalar, hop, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qo'llab-quvvatlab mana bunaqa layklarni ko'paytirib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turasizlar. Hop, xudo xohlasa narxlarda real holatda savdo bo'lib kelayotganlarni yoritib beramiz. Akalar, texnikani ham ko'rib qo'yinglar. Ey. Texnikalarni qaranglar, kattasi, kichigi. Hamma bozorda, akalar. Bozorlar xudo xohlasa avjiga chiqib qoldi. Hop. Buqalar kelishni boshladi, narxlarni chiroyli qilib yoritish harakatini qilamiz. Aka, buqa nechi pul bo'ldi? 22 million 100 ming. Bo'ylari 120 ga borib qoladi, 18 20. Akalar, xohlasa narx navolar yaxshi. 22 million 600 ming bo'pti, akalar. Bo'ylari 125 yuqori, aka. Qisir aka. Aka, nechi pul? Nechi pul? 97. 9 million 700. Manzur akam topaverasiz bunaqa mollarni sizni. Hech gap yo'q. 9 million 700 mingga ham, aka, sigirlar bor ekan. Aka, nechi pul? 20 million 500. 20 million 500 ona bola, akalar. Ikki. Ukam, nechi pul? 16. 16 million qorasi. Aka, nechi pul, Shopir aka? 30 million 500 ming. Jupa? Ha, ikkita. 30 million 500 ming, aka, mana ikkalasi jupa. Aka, buqa nechi pul? Buqani narxini aytishmadi, eshitmadim. Aka, nechi pul bo'pti? Akamiz bilmas ekan, bo'ylari 25. Zo'r ekan. Og'a, nechi pul bo'ldi? Qanchaga sotmading? 50 ga sotmadim. 50 ga? 50 millionga sotishmabdi ekan. Aka, o'zi zo'r boqasiz, o'zi boqavering. 50 millionga sotilmabdi. 50 millionga sotilmabdi, jiyanim. Shopir aka, nima gap? So'ramadim, aka. Hali man so'rayapman. Aka, nechi pul? 34,5 million ona bola, oqbosh bilan bola shu. Yana layklarni bosamiz, aka. Aka, nechi pul aka? 17? 17 million. 15 million. Hoji ota, nechi pul bo'pti? 13 million 600. 13 million 600 ming aka. Ana aka. Toy. Akalar, 21 million 500 ming, bo'ylari 120 oshib chiqadi, aka, 123 chiqaveradi. Bu qo'ya. Aka, nechi pul bo'ldi bu sigir? 13 ga sotmadik. 13 millionga sotilmadi. Aka, bu nechi pul? Ikkitasi 62 million. Keyingisi orqadami? Aka, bu zon nechi pul bo'ldi? 11 million 300 ming. 11 million 300 ming. Zo'r. Aka, bu nechi pul? 19,5 million. Yashanglar, aka. Aka, nechi pul o'tdi? 13 million 100. 13 million 100, aka. Zo'r, aka. Shu vaqtim shu. Bo'ylari 110 dan baland, aka. Og'a, nechi pul bu? Ikkitasi 36 qo'y. Ha, hozir o'tib ketganmi sherigi? Mana kelyapti. Ha, 36 millionga, akalar, ikkita ekan, hozir imkon darajasida ko'rsatamiz. U ana kelyapti. Aka, nechi pul? 23 bo'ldi. 23 million. 36 million sherigi bu. 36 million sherigi. Aka, nechi pul bo'pti? 20 million. 20 million, aka, semiz xunojin ekan. 21 million 300 ming, akalar. Bo'ylari 120 ga borib qoladi. Tak yugurishlarida. Aka, nechi pul sigir? 17 million 15 million. 17 million olasi, bolasi 15 million, akalar. Aka, nechi pul ona bola? 16 o'zimi? O'zi 16 million. Aka, nechi pul xunojin? 11 200. 11 million 200 xunojin. Og'a, nechi pul buqa? 25. 25 million, akalar. Bo'ylari 120 oshdi. Yarashimli bo'ldi edilar. Og'a, sigir nechi pul bo'ldi? Sokin tekin eshkili bilmadim. Ha, so'rab ko'rdingizmi? Bo'lsa rosa 8 millionda aka bo'lsa. Voy, aka, ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling. Aka, nechi pul oldi buqin? Bilmayman. Ha, buqani narxini bilmas ekan. Aka, bu buqa nechi pul? Qanchaga sotmadi Soji ota? Aytishmadi, sotmabdi. Aka, to'rttalasi nechi pul bo'ldi? Uchtasi 6 milliondan bo'ldi qorasi. Narigisi 67 million. Uchtasi 6 milliondan, bittasi 67 million. Akalar, shu akamizga bittadan like bosib qo'yinglar, shu akamga. Volgani nomeri necha? 053. Ha, puli qancha? Novvosti. 31 million. Nechi pul? 16. Zo'r bo'pti aka. 16 million. Bo'ylari bir 15 pul. Hoji buva, nechi pul olibdi bu G'unojon? Ozgina kam. Ozgina kam, 15 million akalar. Bo'ylari bir 15 kelaveradi akalar. Dedingiz? 11 million 200. 11 million 200, 11 million 200. Aka, bu nechi pul? 17 yarim. Zo'r bo'pti. 17 million 500 ming. Bo'ylari bir 10 dan yuqori. Akalar, ana kattasi kelyapti. Hoji aka, nechi pul olibdi? So'ramabsizmi? Mayli aka. Akalar, zo'r buqa ekan, akamiz so'rashmabdi. Sardor qancha? 20 yarim. Ahrorbek, voy. Shopir aka, nechi pul? Bilmadim. Bu aka, buqa nechi pul? Mana so'raylik mana. Ha, o'sha aqli. Nechi pul? 31. 31 million. Hoji aka, rahmat. 125 yuqori. Aka, 22 yarim. Aka, nechi pul? 16 yarim. 16 million 500 aka. Aka, nechi pul? Bu aka, Novvoz. Ha, bilmas ekan akam. Bilmayman, shopirimiz. Akalar shopir ekanlar aka. Endi nima deymiz, ilojimiz yo'q. Shot qora. Aka, nechi pul bo'pti? Bilmaymiz. Aka, nechi pul bu? E, shopir aka. Ertem so'ramaysiz, so'rab oling endi. Aka, nechi pul bo'ldi? 30 million. 30 million? 30 million. Bo'g'oz aka. 5 oylik bo'g'oz, 30 million, kuragini yo'rg'an akalar. Yaxshi bo'pti akalar. Narx-navolar joyida. Akalar, 10 million 500 ming bo'pti. Zo'r bo'pti. Bo'ylari 90 chiqib qoladi. Aka, nechi pul bo'pti bu? 19 million akalar, xunojim. Yo'q, 3,5 million bo'pti. Yomon shekilli. Aka, nechi pul bo'ldi? 28 million akalar. O'ta zo'r mol novvosan. 28 million 500. Aka, nechi pul bo'pti? Narxini so'rashmabdi, lekin zo'r mol ekan. Buqalar nechi puldan bo'ldi? Ha, shu uchalasi? 96 million? 96 million bo'ldi aka, uchtasi. Uchinchisi mana ekan. Ketdi mana aka, 96 million. Mashalloh deb qo'yamiz. Aka, ona bola nechi pul bo'ldi, Shopir aka? Qanchaga sotmadingiz? 28 ga sotmabdi Shopir aka. Aka, nechi pul bo'ldi bu? 27 jupa. Jupa. Aka, zo'r bo'pti. 27 millionga jupa akalar, yaxshi bo'pti. Bo'ylari 1 metr yuqori, 1 metr. Og'a, nechi pul bo'pti? Qancha? 20 million. Zo'r bo'pti. Aka, nechi pul bo'ldi bu yurmas? 24 24 million 200 ming aka buqa. Aka, uchalasi nechi pul bo'ldi? 45 million. Akalar, uchala g'unojinimiz 45 million 300 ha? Ha, 45 million. 45 million 300, zo'r. Молодец. Aka, semental nechi pul bo'ldi? 30. Akalar, sementalimiz 30 million bo'ldi. Mashalloh deb qo'yamiz. Aka, 7 oylik bo'g'ozmi? Nechi pul? 26 4 ha? 26 4. 7 oylik bo'g'oz aka. Nechi pul bo'pti aka? 8 million 200 ming. Aka, uchovi qanchadan bo'ldi? 12 million. Uchalasi 12 million. Zo'r bo'pti aka. Buxor kelyapti, buxor. Aka, nechi pul bo'pti? 62 million. Kilaschi? Kilasini aytishmaydi. Aka, nechi pul? 24. 24 million. Hoji aka, nechi pul bo'ldi? Pulni bilmas ekan. Aka, sizdagichi? 21 million sarig'i estonimiz. Aka jupa. Necha? 11 million onachini, narxisi 14 million. Buqasi. Aka nechi bo'libdi? 19. 19 million 200 bo'libdi aka. Aka bolasi ketdi. 300 ming kam 18 million. 17 million 700. Hoji aka nechi pul? 20 million qisir aka. Nima gap, Dostonbek? Aka nechi pul? 15. 15 million bo'libdi aka. Ha, yana bitta olaman. Nechi pul bo'libdi? Voy, pastga qo'yib qo'y, ag'inga qo'yib qo'y. 27. 27 bo'g'ozmi? Ha, gap yo'q aka. Novvos tug'ib bersin aka. 27 million bo'libdi. Aka nechi pul bo'ldi bu ena bola? Yo'q, bu ena bola emas. Bu ena bola emas aka. Bu xunoji nechi pul aka? Bu kichkinasi nechi pul aka? Jup bo'pti. Qancha bo'ldi? 10 million 400 ga 10 million 700. 10 million 400, 10 million 700. Zo'r bu. Aka nechi pul? Aytmadim. Ona bola nechi pul tog'a? 28. 28 million. Zo'r. Aka nechi pul bo'pti? 26 million bo'pti. Zo'r aka. Aka nechi pul bo'pti? 14. Молодец. 14 million. Bo'ylari bir 15 chiqadi. Hoji aka bu nimachi? Novvoz. 26 million. 26 million 400. Yana bolachi aka? 27. 27 million 500. Qo'y bolasi ko'rindi, mana ko'rindi. Ulan like turib pastda. Shopir aka so'radingizmi? Shopir akam so'ramabdilar, lekin ovoz zo'r ekan. 1.30 ham chiqadi aka bo'ylari. Voy mashalloh deb qo'yamiz. Yana ona bola. Aka nechi bo'libdi ona bola? 32 million 500. Zo'r bo'libdi. Bolasi o'ta chiroyli. Ha, Novvozcha. 32 million 500 bolasi novvoz, onasi ikkinchi qorin ekan akalar. Nechi pul bo'libdi aka? Ha, toy. Qancha? 15 million 200. 15 million 200 ming buqa. Aka sigir nechi pul bo'libdi? 23 million. 25 ming. Bo'g'oz ham? 9 oylik bo'g'oz. Aka ona bolachi? 23 million bo'ldi. E, yashang aka, 23 million ona bola. Bolasi 10 akalar. Pul bo'ldi. Va 1 2 bolasi. Hop. Uchtasi 63 million bo'libdi aka, ikkitasi ekanmi? Uchinchisini ham chiqaramiz xudo xohlasa. Aka nechi pul bo'ldi? 22 yarim. 22 yarim. Oho, kimsiz? Nechi pul bo'ldi bu birinchisi? 12 million 300. 12 million 300. Aka novvoschi? Ha, hali uchalasini sherigimi? Akalar 63 milliondagi uchinchisi bu. Nechi pul bo'ldi jigar? Qancha bo'ldi? 19,5 million bo'ldi aka. Nechi pul bo'ldi? Sotilmadi. Qanchaga? 19. 19 ga sotilmadi. Aka nechi pul bo'libdi? 15 yarim aka. 15 yarim. Rahmat aka, zo'r. 25 million 500 ming bo'ylari bir 20 chiqaveradi aka. Semizligi ham yaxshi. Aka bo'g'ozmi nima? Necha oylik? 6 oylik ekan. 6 oylik bo'g'oz 24 yarim ha? 24 yarim bo'ldimi? 24 million 500 ming. Aka ona bola nechi pul? 26. 26 million ona bola. Zo'r bo'ldi. Aka nechi pul bo'ldi? 23 23 3. Xo'p. Buchi? 22 million 3. 22 million 300. Narxlar so'ralmay qoldi. Qancha bo'ldi aka? 23 dan qaytdi. 23 milliondan qaytibdi. Bo'ylari bo'yi 25 dan oshiq aka. Zo'r bo'ldi. Aka nechi pul aka? Ha, Shopir aka sizasiz. O'z. Aka nechi pul olibdi? 47 yarim jupi bor. Ha, 47 yarim jupi bor ekan. Aka jupini ham xudo xohlasa ko'rsatamiz. Aka bu juplar nechi pul? Aka jupi 22 million 200. 22 million 200. 27 million 200 bo'libdi aka. Aka, no buqa qancha ekan? Jupi bor 47. Ha, hozirgina jupa. Aka hozir 47 ni jupi. Ikkinchisi bu. Zo'r bu. Aka qancha bo'pti bu? Aka nechi pul bo'pti? So'ramanman. Ha, mayli aka so'ramagan bo'lsa. Aka 15 zo'r bo'ldi. 15 million. Qancha oldi aka? 23 million. 23 million ona bola. Şey, qo'chqorlar nechta? Qancha? 12 13. Ikkalasi 14,5 bo'libdi. 23 million mol. Qo'yib bering aka, bir-biriga bering. Aka nechi bo'libdi? 24 bo'ldi. 24 million aka. Aka sizdagichi? Bilmayman. Qoching aka, qoching. Aka to'ylar, otlar qanchadan bo'ldi? Aytishmadi aka, aytib keldi. Aka nechi pul? Bilmas ekan akamiz buni. Aka bu nechi pul? Tosh bu? Buni narxini bilmadim aka. Mayli aka. Tamam zo'r aka. 16 million 200 ming bo'pti hoji aka. Zo'r bo'pti. Xo'p, akalar videorolikimizni shu yerda yakunlaymiz. Ana shu buqani narxini so'raymiz. Keyingi videolarda chiroylarni ko'rish hammamizga nasib qilsin. Aka nechi pul bo'pti? Ha, mayli akam so'rashmabdi. Lekin mol zo'r ekan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.